Bir banda so'roq qilindi. Bandam, nima ish qilarding? Tojir edim. Do'konim bor edi. Qiynalib qolgan odamga nasiyaga narsalar berardim. To'lasa olardim, to'lamasa zo'rlamasdim. Bermay ketsa yonimdan to'ldirib qo'yardim joyini. Ey bandam, mani bir ojiz bandam bo'lib turib, man bersam san ham yeysan. Mandan bir rizq talabida bo'lib turgan bandam bo'lib turib, shu ishni qilganingga hisob kitob yo'q, jannatga kiraversan. Insonlarga qanday muomalada bo'lgan bo'lsang, sanga ham man shundoq muomalada bo'laman. Sani ham qarzlaring olam olam kechirib yubordim.